Rustam Turdiboyev, matematika institutu katta ilmiy xodimman va hozirda Akfa universitetida o'qituvchi professor bo'lib ishlayman. 2015-yil Ispaniyaning Santiago de Compostela universitetida PhD himoya qilganman matematika bo'yicha. Undan oldin Germaniyada ham tahsil oldim. Va asosiy mutaxassisligim matematika. Matematikadan ilmiy ish olib boraman, shu algebra sohasidagi non-associativ algebralar, algebra geometriyaga sal yaqin mavzularda ilmiy ish olib boraman. Matematikaga qiziqishim o'zi shu 7-sinfimdan boshlangan, shu har xil matematik olimpiadalar o'tkazilgani sababli shu sohadagi qiyin misollarni yechishga qiziqqanman va o'qishni bitirayotgan paytda aynan matematika fakultetiga topshiraman deb o'zimga maqsad qo'yganman. Ko'p sinfdoshlar matematikasi yaxshi, ingliz tilisi yaxshi bo'lsa ham, boshqa yuqori kirish balli yuqori bo'lgan universitetlarga topshirib tahsil olishgan, lekin haligacha shu sinfdoshlarim bitadi. Haqiqatan shu yo'nalishni tanlaganimdan xursandman. Ya'ni matematikani tanlab, matematik bo'lganimdan. Farqi juda katta. Hozir bizda paytda internet hali endi rivojlanayotgan payt edi. Hozir talabalar internet orqali juda ko'p ma'lumot olishi mumkin. Boshqa o'quvchi rayonlari, boshqa universitetda oladigan bilimlar bilan qarab qanaqadir YouTube'da tutorialni ko'rish mumkin. Bizda paytda unaqa narsalar yo'q edi. Ya'ni talaba faqat professordan emas, boshqa tomondan bilim olishi ham yo'lga qo'yilgan. Shu tomondan farq qopti. Lekin ikkinchi tomondan to'g'risi bu endi to'g'ri foydalansangina natija beradigan narsa, ko'pincha hozirgi texnologiyalardan noto'g'ri foydalanib ham talabalarga zarar tegayotgan bo'lishi ham mumkin. Matematika sohasida yaxshi olim bo'lish uchun avvalambor demak fundamental o'sha 4 yil yo 5 yillik o'qishlar matematika sohasidagi programmani tugatgan bo'lish kerak, puxta uzilashtirgan bo'lish kerak. Chunki olim odam baribir qaysir sohani tanlagandan keyin faqat o'sha sohani ichidan ilmiy ish qilsa ham boshqa sohalarga bog'liqlik chiqish mumkin. O'sha narsa odamlarni ko'proq qiziqtiradi, ya'ni matematiklar orasida aynan qo'shni sohalarni bog'lanishi haqidagi, misol uchun algebra va geometriyadagi algebra geometriya yoki differensial geometriya va shunga o'xshash yengil sohalarda ilmiy ishlar olib borish ko'proq qiziqarliroq bo'lib turibdi. Va aynan demak faqat bakalavr emas, ya'ni magistratura va undan keyin PhD ham olish kerak. Matematik odam qaysidir ma'noda juda universal odam. Bitta o'zimni shaxsan o'rtog'im matematik fakultetini tamomlab, hozirda Shveytsariyaning bir bank, katta bankida direktorlardan biri bo'lib ishlaydi. Va u sohaga kirishga bor yo'q 6 oygina unga vaqt kerak bo'lgan, chunki asosiy eng qiyin narsa deylik matematika bo'lsa, undan keyingi sohalar, unga yaqin bo'lgan sohalardagi qanaqadir matematik modellarni tushunish biz uchun osonroq tuyuladi. Matematik sohasida yoki olim bo'lish mumkin, yoki amaliy matematikaga o'tib ketish mumkin, yoki umuman boshqa iqtisod yoki finansiya sohalariga ham o'tish mumkin. Xullas juda imkoniyatlar katta. O'zbekiston sharoitida agar ingliz tili va matematikani bilsangiz, menimcha ishsiz qolmaysiz, juda ko'p ishlar bor. Masalan, universitetda dars bersam, chet el universitetlari fakultetlari ochilyapti. Shunaqa universitetlarda yoki prezident maktablarida dars bersangiz ham ancha talab katta va unga yetarlicha mutaxassislar afsuski hozirgi paytda yo'q. Menimcha hozirgi paytda yosh professional o'qituvchilar, domlalarni universitetlarda ko'payish sababi bu asosan shu chet elga borib o'qishni yo'lga qo'yilganligi va bu osonroq ilgariga nisbatan osonroq bo'lganligi va yoshlarimizni o'tda ko'rib kelib yengicha qanaqadir chet el standartlariga ko'proq mos keladigan narsalarni, shu bilimlarni berishga harakat qilishi
Ve şu tufayli üniversitelerimizde de ders berişge kirayotgani sabab bo'lsa kerak. Ve albatta her bir fan aslında yoshlarning fani hisoblanadi. Çünkü yosh odam energiyasi qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'p yaxshi ilmiy ishlar qilish mumkin o'tdi. Ve o'zi qiziqib shu shogirdlar chiqarishga yoki o'z bilgan bilimlarini ko'proq odamga yetkazishga ko'proq harakat qiladi. Nazarimda shu. Endi matematika to'g'risi matematikning ishi kun tartibi yo'q. Xohlagan vaqtda shu qandaydir fikr kelib qolsa, kechasi 12 da bo'ladimi, yoki ertalabmi, yoki metroda yoki avtobusda ketayotganingizdami bo'lib qolsa ham, demak, xuddi ishlagandek bo'lasiz. Shuning uchun avvalambor matematik odam o'zini kasbini, ya'ni matematikani sevsa, u bir kun ham ishlagan bo'lmaydi. Faqat xuddi o'zini hobbisi bilan yurgan bo'ladi. Endi yaxshi ilmiy ish olib boradigan, demak, olimlar ko'p xalqaro miqyosda konferensiyalarga qatnashadi, qanaqadir o'zini, demak, rezultatlarini ko'rsatadi, o'zining matematikasini maqolalar chop etadi va hokazo. Demak, bir joyda turmaydi. Matematik odam bitta joyda bir o'zi bog'lanib qolsa, qanaqadir yengillik topishi juda qiyin. Shuning uchun har doim qanaqadir chet el grantlarini olibmi yoki chet elda bo'lsa, o'sha yerdagi konferensiyalarga qatnashib, bilimlar almashinib, qanaqadir yangi sohalarga o'tadi. Endi har bir universitet menimcha o'zini abituriyentlari va o'quv programmasi orqali qani ajralib turadi boshqalardan. Endi abituriyentlarimiz hamma joyda bir xil, menimcha hamma faqat shu o'qishni nomiga uchadi, uni aynan qaysi fakultetdagiga uncha e'tibor bermaydi. Men misol uchun mening bitta sinfdoshim uydan turib qaysi avtobus qaysi universitetga yaqinroq bo'lishini qarab bitta universitet tanlaganda, u payt Westminster universiteti bo'lgan aslida. Shu universitetga kirib ta'lim olgan. AKV universitetida endi juda ko'p fakultetlarimiz ochilyapti. Bulardan biri, demak, amaliy matematika fakulteti. Mening nazarimda bu fakultetning programmasi hech bir dunyo darajasidagi universitetni aynan amaliy matematika bo'yicha programmasidan kam emas va uni ortiqcha fanlari yo'q, hammasi, demak, shunga qaratilgan. Ya'ni agar abituriyent matematikani sevsa, shuni yaxshi ko'rsa, unda menimcha mazza qilib, miriqib o'qiydi va demak, dunyo universitetlari darajasidagi bilimga ega bo'ladi va bemalol magistraturaga chet elga topshirsa o'tadigan darajada bo'ladi. Undan tashqari ilmiy ish qilishga ham, demak, professorlarning salohiyati yetarlicha, ular bilan birga, demak, yuqori kurs bo'lganda maqola qilish mumkin, qanaqadir xalqaro olimpiadalarga qatnashish mumkin, chunki o'zim ham xalqaro matematika bo'yicha talabalar orasidagi olimpiadada qatnashganman. O'tgan yili o'zim bitta masalam tushdi, juri sifatida ham 2020-yil Al-Xorazmiy olimpiadasini o'tkazganimiz edi. Juri a'zosi bo'lib qatnashdim. Va shu tomondan menimcha hech kam joyi yo'q. Qolgan fakultetlarda ko'pincha biror-bir boshqa universitetning programmasidan olinadi, chet el biror-bir partnyor universitetdan. Va shu tomondan menimcha bu universitet o'zgacha O'zbekiston sharoitida. Davlat universitetlari yoki boshqa xususiy universitetlardan farqi o'sha aynan qaysidir fakultetlar boshqa universitetlarda yo'q, bu yerda bor. Endi abituriyentlar avvalambor o'zi uchun hal qilib olish kerak, qaysi sohadan ketishi. Bu juda ham muhim. Misol uchun matematikaga juda qiziqadigan bolalar aynan matematika sohasidan borishi kerak, mani fikrimcha. Chunki IT yoki boshqa sohalar ham bevosita ularga bog'liq. Ya'ni bu yerda yaxshi o'qigan bolalar keyinchalik, misol uchun, magistraturada IT da o'qib yoki deylik, bank sohasini, boshqasini tez o'zlashtira oladi. Va umuman AKV universiteti emas, boshqa universitetlarni olib qaraganda ham har bir abituriyent avvalambor shu universitet nomiga yoki uni fakultet nomiga qaramasdan, balki shu fakultetni o'quv rejasi, qanaqa fanlar o'tiladi, ular professorlar qanaqa, o'sha ham ko'proq e'tibor bersa, menimcha yaxshi bo'ladi.
Çünkü misol uchun mana kuni kecha bitta abituriyent bilan gaplashdim, Koreya davlatidan kelib, shu meditsina fakultetiga qiziqyapti. Bitta shuni onlayn hujjatlarini topshirmasdan aynan 3 haftaga ko'rib, o'zi xabarlashib, professorlar bilan o'zi gaplashib, talabalar bilan gaplashib, ma'lumot olib ketish uchun Koreyadan kelib ketyapti. Mana shunaqa qiziqish abituriyentlarda bo'lsa, bu menimcha juda yaxshi bo'lardi, chunki keyinchalik sizni demak, bo'lajak professiyangiz hammasi hozirgi aynan mana shu paytga bog'liq, ya'ni 4 yil yoki 5 yil qatta o'qishingizga bog'liq, qaysi sohadan shuncha adashmasliklar uchun menimcha har xil universitetlar, har xil programmalarni ko'rib chiqib, bitta xulosaga kelishlari yaxshi bo'lardi. Xususiy ta'lim menimcha juda yaxshi. Bu misol uchun men o'qiganda Davlat universitetida o'qiyaman, bakalavr va magistraturani. Ancha qiynalganman, chunki qo'shimcha fanlar juda ko'p edi bizga paytda. Zachetkamda deylik, bir semestrda 13 ta fanim bo'lgan. Aslida misol uchun chet tilda o'qisangiz, bir semestrda matematikadan 3 tagina fan olishingiz mumkin. Bu shu 3 ta fanni chuqur o'rganishingizga yetarlicha va juda qiyin aslida. Shuning uchun men boshqa ortiqcha fanlarni o'zlashtirishim, ulardan 5 baho olishim, keyingi etapda boshqa chet el universitetiga topshirganimda juda muhim bo'lgan. Shuning uchun ularni misol uchun o'qimasdan turib 3 ga yopib, unaqa qilish imkoniyati bo'lmagan. Xususiy universitetlar shu tomoni yaxshi, ya'ni siz kelasiz, o'sha kerakli o'zingizga bo'lgan fanlarni olasiz va ular bo'yicha ish reja tayyor, hamma fanlar nimadan qancha baho olishingiz, nech foizi qaysi yozmishdan, nech foizi uyishidan va hokazo hammasi yorqin ko'rinib turadi. Professoringiz ham misol uchun o'zgarsa, boshqa domla dars bersa ham aynan xuddi shu materiallarni o'tadi hammasini. Shu tomondan juda kerakli. Misol uchun men Ispaniyada bo'lganimda meni ilmiy ishim olib boradigan professorim kelib, diplomni qarab, Rustam, bu 60% matematika emas-ku, boshqa fanlar deb juda hayron qolgan. Misol uchun bizda meditsina degan fan ham o'tilgan. Nimaga sen medikmisan deb so'ragan. Shu tomonlarda javob berishga qiynalganman, yoki ortiqcha fanlar juda ko'pligi. Mana shu tomondan xususiy universitetlar juda yaxshi.